demak, navbatdagi lavhamiz bevosita faol ayollarimizning faoliyat haqida bo'ladi desak adashmagan bo'lamiz. Ayollarimizni o'sha qo'llab-quvvatlash borasida, ijtimoiy himoyasini kuchaytirish borasida bir qancha ishlar qilinmoqda. Ular davlat mukofotlari, orden medallari bilan, ko'krak nishonlari bilan taqdirlanmoqda. Navbatdagi lavhamiz qahramoni ham o'zlarini mehnati ortidan, o'zlarini faoliyati, xizmati ortidan mana shunday bir yuksak e'tiroflarga sazovor bo'lgan desak adashmagan bo'lamiz. Demak, lavhani birga tomosha qilamiz. Albatta. Marhamat azizlar. Mamlakatimizning ijtimoiy, ma'naviy, siyosiy, iqtisodiy hayotining barcha sohalarida, xususan davlat boshqaruvi va vakillik organlarida, ishlab chiqarish, tadbirkorlik, fermerlik, sog'liqni saqlash, ta'lim, ma'rifat, madaniyat va boshqa ijtimoiy sohalarda samarali faoliyat yuritayotgan hamda oilalar mustahkamligini ta'minlashga o'z hissasini qo'shayotgan faol xotin-qizlar ko'pchilik. Ana shunday kasb egalaridan biri Yangi Bozor tuman davlat arxivi direktori Rana Ishamat va uning ish kuni kechagi kun sarhisobi bilan boshlanadi. Bugungi kunga qo'yilgan vazifalarni o'z vaqtida bajarishga intiladi. Davlat arxivi bugungi kunda Yangi Bozor, Urganch, Gurlan va Shovot tumanlariga namunali xizmat ko'rsatdi. Kelmoqda. Rana Ishamatova davlatimiz tomonidan soha rivojiga qo'shgan munosib hissasi uchun soha iftixori ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Yangi Bozor tumani davlat arxivida ushbu ko'krak nishonini topshirishga bag'ishlangan uchrashuvda soha rahbar mutaxassislar ishtirok etib, o'z xizmat vazifasini bajarishga sidqidildan yondashayotgan, xalq manfaatlari yo'lida xizmat qilib kelayotgan xodimlarning mehnatlari munosib ravishda e'tirof etilayotganligini ta'kidlashdi. Soha iftixori ko'krak nishoni o'z egasiga topshirildi. Arxiv sohasi umuman jamiyat uchun muhim. Arxivlar deyilganda bu tarix ko'zgusi deyiladi. Chunki arxivlarimizda, jumladan respublika arxivlarini oladigan bo'lsak, 9-chi asrdan boshlab shu davrgacha bo'lgan o'sha o'zbek xalqini madaniy, ilmiy, ijtimoiy, siyosiy, jamiyat uchun, davlat uchun saqlanishi lozim bo'lgan tarixiy hujjatlari saqlanadi. Ular milliy arxivimiz fondi hisoblanadi va bu hujjatlar shunchaki saqlanib qolmaydi. Ular yillar mobaynida birma-bir o'sha jamlash manbalaridan o'sha jamlash orqali ularni hisobini olib borish, saqlash juda katta mehnat va so'nggi yillarda ana shu hujjatlarni raqamlashtirish orqali umuman xizmatlarimizni tezkor, sifatli aholiga ko'rsatish, axborotni yetkazib borishda onlayn xizmatlarini oshishini ko'rsatishimiz mumkin. Va bunda birinchi navbatda bosh omil bu arxivchilarning o'zlari. Har bitta o'sha viloyat, shahar, tumanda o'sha deylik o'sha arxivni majoziy ma'noda qo'g'irchoqdek qilib o'tirgan, ana shu hujjatlarni ko'z qorachiqdek asrab, avaylab, nes nobud qilmasdan keyingi avlod uchun yetkazib berishda o'zini hissasini qo'shib kelayotgan Ishamat va Rana Yo'ldosh bilan odamlar bor. Va bular haqiqiy chin soha iftixorlari. Bular bilan qancha faxrlansak arziydi. Bular ustoz shogird an'analarini davom ettirib, sohaga kirib kelayotgan yoshlarga o'g'itlar berish. Mana shu hujjatlarni qanday saqlash kerak? Qanday ularni raqamlashtirish kerak? Umuman har bitta kelayotgan fuqaro bilan yoki murojaat fuqaro bilan qanday muomalada bo'lish kerak? Mana shungacha bo'lgan sir sanoatlarni o'rgatib kelishlarining o'zi bu katta qahramonlik va Rana Ishamatova bu haqiqatdan ham ijodkor, ham fidoi va mana shu sohaga o'zini mehnatini qo'shib kelayotgan chin iftixorimiz hisoblanadi. Albatta, bunda e'zoz va ehtirom bir tomondan yillar davomida el yurt oldidagi xizmatlarning munosib bahosi bo'lsa, ikkinchi tomondan boy mehnat tajribasi, hayotiy hikmatlar bilan jamiyat taraqqiyotiga qo'shayotgan hissasining e'tirofi hamdir. Menga soha iftixori ko'krak nishoni berildi. Bu mening zimmamdagi mas'uliyatni 10 barobar oshirdi. Bu mukofot faqat menga emas, butun jamoamizga tegishli deb hisoblayman. Chunki hamma ishni biz hamjihatlikda maslahatlashib birgalikda qilamiz. 1997-yilda shundan beri arxiv sohasida ishlab kelyapman. Arxivchilik ham xuddi zargarlarning ishidek juda katta e'tibor, qunt talab qiladigan sohalardan biridir. Chunki bu bitta hujjatni yo'qotib qo'ysangiz, dengizda bitta tomchini izlash bilan barobar. Shuning uchun juda katta ehtiyotkorlik bilan hujjatlarga muomala qilamiz. Olgan hujjatni darrov ishlatib bo'lgandan keyin joyiga qo'yib qo'yish kerak. Hujjatlarni avaylab, asrab, kelgusi avlodlarga beshikast yetkazishga harakat qilamiz. Shogirdlar ham tayyorladingizmi? Ha, albatta, shogirdlarim ancha bor.
hammasi ustoz deb muomala qilishadi. Albatta ko'nglim ko'tarilib xursand bo'lib ketaman ustoz deganlarida. Bundan keyin ham ushbu soha rivojiga o'z hissamni qo'shaman deb umid qilaman. Biz ham Ra'no opaning ushbu mukofot bilan muborakbod etib, faoliyatida muvaffaqiyatlar tilaymiz.